Hududlarning ijtimoiy iqtisodiy muammolarini hal etish, aholini rozi qilish bugun davlatimiz siyosatining ustuvor yo'nalishi hisoblanadi. Shu boisdan joylarda fuqarolarning dardini tinglash va ularga yechim topish maqsadida turli sayyor qabullar bo'lib o'tmoqda. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasidagi Xalq demokratik partiyasi deputatlari G'allorol tumanining olis mahallalaridan birida bo'lishib, aholi bilan yuzma-yuz muloqot olib bordilar. G'allorol tumanining Jidal mahalla fuqarolari yig'ini tuman markazidan 60 km uzoqlikda joylashgan ushbu mahallada qariyb 7893 nafar aholi istiqomat qiladi. Shundan 4011 nafari xotin-qizlardan iborat. O'zbekiston Xalq demokratik partiyasi Jizzax viloyat kengash mas'ullari hamda Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari mazkur mahallada bo'lishdi. Dastlab mahalladagi 10-son qishloq oilaviy poliklinikasida sog'lom ayol kerak hayotga loyihasi doirasida ayollar uchun chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rik tashkil etildi. Mas'ullar ushbu poliklinikadagi vaziyat va sharoitlar bilan yaqindan tanishdilar. O'tkir yurak kasalliklari, buyrak yetishmovchiligi, qandli diabet kabi kasalliklar bilan og'irgan ayollarning holidan xabar olindi. Bugungi tashrifimizdan maqsad o'sha joylarda, uzoq chekka qishloqlarda hozirgi paytda olib borilayotgan islohotlarning joylarda bajarilishi qanday ahvolda, xotin-qizlarimizning tibbiy ko'rigi, xotin-qizlarimizga yaratib berilgan sharoitlar bilan tanishishga keldik. Ushbu qishloqda 4000 dan ziyod xotin-qizlar aholini yarmini tashkil etar ekan, albatta 4-chi guruh, 4-chi xavf guruhiga mansub, 3-chi xavf guruhiga mansub ayollarimiz ham mavjud ekan. Hozir bu qishloqda ko'proq gipertoniya kasalligi bilan murojaat qilganlar ko'p ekan. Bu yerda inalapridor vositasini bepul, o'sha prezident farmoni asosida bepul tarzda tarqatilayotganligini o'zimiz guvohi bo'ldik. Deputat va partiya faollari tibbiy ko'rik davomida ayollar bilan muloqotda bo'lishdi. Ularning savol va murojaatlarini tinglashdi. Bugun farzandimni emlashga olib kelgandim. Mana Oliy Majlis deputatlari kelib, shu yerda tekshiruv nimalar olib boryapti ekan. Farzandimni emlash jarayoniga ro'yxatdan o'tib tekshirdim. Yaxshi, hamma asboblar nimalar bor? Tekshirdi, yaxshi dedi. Endi hozir emlashga kutib turibmiz. Bugungi tibbiy ko'rikdan mamnunman. Mana hammani tekshirib, hamma aholini kelib, murojaatlarini qabul qilib, bitta-bitta ko'rikdan o'tkazib, hammani tekshiryapti. Hududni bir kunlik o'rganish davomida deputatlar tashabbusi bilan mahalla ayollari o'rtasida voleybol musobaqasi ham tashkil etildi. O'yin yakunida g'olib bo'lgan jamoa a'zolariga partiyaning esdalik sovg'alari topshirildi. Kunning ikkinchi yarmida partiyaning viloyat va tuman kengashi raislari hamda deputatlar mahalla aholisi ishtirokida sayyor qabul o'tkazildi. Qabul davomida aholini qiynab kelayotgan muammolar atroflicha o'rganildi. Bizda mana sayyor qabul bo'layapti ekan. Men meditsina xodimlariga murojaat qildim. Mana shu murojaatimni yozib qabul qilishdi. Imkoniyat bo'lsa o'zimizni balinsadan tarqaltirilgan dorilarni bersa deb iltimos qilib so'rab qolardim. Shundan so'ng mas'ullar mahallaning ijtimoiy himoyaga muhtoj aholi xonadonlarida ham bo'lishdi. Yotib qolgan bemori bor xonadonlardan xabar olindi. Tibbiyot xodimlari ularni tibbiy ko'rikdan o'tkazishdi. Muqaddas Ramazon oyida ana shu xonadonlarga oziq-ovqat mahsulotlaridan iborat saxovat yordamlari topshirildi.